5 qavatli дом ni 5-qavati, 3 xonali, o'rta podъезд. Remontlari средний, yashab turilgan holatdagi remont. Remontlar yashasa bo'laveradi. Xohlasalar ham boshqatdan remont qila olasizlar. Hojatxona, санузел lari отдельный отдельный bo'lgan. Bu oshxonamiz, oshxonani balkonga olib chiqib qo'yilgan ekan. Bu balkoni, mana, balkon 6 metrli. Mahalla mazza, bolalar maza qilib o'ynashyapti. To'liq lokatsiyamiz Marg'ilon shahar, Kaminat, 23-maktabni shundoqqina oldida. 5 qavatli дом larda. Bu санузел i. Bu tarafimiz hojatxonasi. Bu taraf yana bitta xonamiz. Remontlari yaxshi. Yashasa bo'ladigan holatda remonti. Bu taraf tashqariga chiqish. Bu tarafimiz bitta zal. Mehmonlar kutib, u qilib o'tirsalar ham bo'laveradi. Xo'p, narxini 23 900 dollardan tushib beriladi. Bemalol telefon qilib baraka qilaverasizlar. Ko'p tushilmaydi, ozgina tushib berishadi. 23 900 dollardan ozroq tushib berishadi. Bemalol pastki raqamlarga telefon qilib, ma'lumot olib, baraka qilishlari mumkin.